Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Bugungi sanamiz 2026-yil 3 yanvar sanasida turibmiz. Andijon viloyati, Tulkiobod degan joyda tunakafon ishimizni o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu joyimizga 0,35 listimizdan ishlatganmiz. Tunakafon xizmatlarimizni sizlarga taklif qilamiz. Vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha jami xarajat ichida qilib beryapmiz. Hozir sizlarga qilgan ishlarimizni qo'ldan kelgancha обзор qilib beraman. Video davomida narxlarini, fasonlarini va qanaqa listlarda bo'lganini ko'rsatib o'tamiz. Listimiz, to'rt xil listimiz bor: 0,3, 0,35, 0,37, 0,4 listlarimiz bor. Shularga qarab 120 mingdan 140 ming so'mgacha qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, qadrdonlar. Обзор imizni boshladik. Andijon viloyati, Tulkioboddagi joyimiz. Tunakafon ishimizni o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu ko'rib turgan joylar tashqari ko'cha o'stirma shapkamiz. Duvoldan tarnovgacha 60 santimetr, uzunligi 19 metr joyimiz. Darvozaxonamiz 720 ga 380 lik joyimiz kobra fasonda bo'lgan. Ichkari shapkamiz bor, 120 santimetr joyimiz, 28 metr uzunligi, общий hisobi 154,5 kvadrat bo'lgan. 29 metr tarnov qo'yib berganmiz. Общий hisobi 21 million 500 mingga bitgan joyimiz. Tunakamiz 0,35 listimizdan ishlatganmiz. Oq, мокрый, tilla ranglarimizdan ishlatganmiz. Hozir ichkari tomonlarni ham ko'rsatib o'taman. Bitta oyna romli qo'yib berganmiz darvozaxonasiga. Bu o'stirma ko'cha shapkamizni shunaqa fasonda qilib berganmiz. Bunimiz tarnov, ko'cha tomonga tarnov qo'yilmagan, tarnovni tagidan boshlangan, qosh qo'yilgan, kobra fasonga tilla remen, karniz qo'yilgan, короб larimiz darvozani shunaqa qilib o'rab berganmiz. Xizmatimiz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha listimizni yupqa qalinligiga qarab qilib beryapmiz. Buni ichida tarnovi, slifi va kosmos qo'yiladigan bo'lsa, bu oyna rombiyni o'rniga kosmos qo'yiladi. Kosmosimiz alohida bo'ladi. Bu joyimiz 0,35 listimizda bo'lgan. Shunda hisoblanadi, hamma yo'g'i ichida deganda, mana tarnovimizni tagidan boshlanadida, shu u duvolgacha bo'lgan joyimiz. Usta haqqi, леса xizmati, доставка, usta, tunakalarimiz, xullas, саморез, рейка, hamma yo'g'i ichida bo'ladi. Sizdan bir mahal обед bo'ladi. Va ichkari tomonga kiramiz. Darvozaxonamiz 720 ga 380lik joyimiz bo'lgan. Shunaqa kobra fasonda qilib berganmiz. O'rtaga oyna rombi bitta qo'yib berganmiz. Eniga 380, uzunligi 720 joyimizga kobra fasonda karnizga qo'yib berganmiz. Buni novoli qilsa ham bo'ladi, novoli bu joyimizga bo'lmagan. Aytib o'tganimizdek, ichkari o'stirma shapkamizga kirdik. 120 santimetr, tarnovni tagidan duvolgacha 120 santimetr bo'lgan, uzunligi 28,5 metr, 28 metr bo'lgan. Shunaqa kobra fasonda qilib berganmiz, oqqa мокрый qilib qilib berganmiz. Joylarimizni ham обшивка qilib, короб qilib o'rab o'tib ketganmiz. Narigi tomonimiz dekor plas bo'lgan. Dekor plasga moslab turib, tagini shunaqa короб da, tunakada o'rab berganmiz ichkari tomonimiz. Aytganimdek, tunakamiz 0,35 listimizda bo'lgan, oq, мокрый, tilla ranglarimizdan ishlatganmiz. Tarnovimiz 29 metr bu chekkadan burchagimizgacha bo'lgan, burchakdan narigi chekkagacha 29 metr va chig'anoqlardan ham 4 dona qo'yib berganmiz. Xizmatimiz vodiy bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.